Respublikamiz miqyosida huquqni muhofaza qilish organlari, jamoatchilik tashkilotlari vakillaridan iborat guruhlar tuzilgan bo'lib, ularning zimmasiga qator vazifalar yuklanmoqda. Xususan, mazkur ishchi guruh keng jamoatchilik oldida jinoyatchilik va huquqbuzarlikka qarshi kurashish va uning oldini olish borasida qilingan ishlar yuzasidan axborotlar taqdim etib boradi. Hozirgi lavhamiz ayni shu mavzuda. Aholining kundalik turmushdagi muammolariga avvalo ichki ishlar organi xodimi, aniqrog'i profilaktika inspektori ish jarayonida birinchilardan bo'lib duch keladi. Bu tizim vakiliga har doim daxldorlik hissi bilan yashashni, har qanday vaziyatda o'z xizmat vazifasiga vijdonan yondashishni talab etadi. Tadbirda so'z olganlar ichki ishlar tizimidagi o'zgarishlar, xalqimiz tinchligi va osoyishtaligini ta'minlash borasida bajarilgan ishlarga batafsil to'xtalib o'tishdi. Shundan so'ng Toshkent tumani mahallalarida faoliyat olib borayotgan profilaktika inspektorlari joriy yilning o'tgan 2 oyda amalga oshirilgan ishlari bo'yicha keng jamoatchilik oldida hisobot berishdi. Ishtirokchilar hududda sodir etilgan jinoyat va huquqbuzarliklarning kelib chiqish sababi va ularga nisbatan qo'llanilgan qonuniy choralar bilan tanishtirildi. Profilaktika inspektorlari tomonidan bajarilgan ishlar mahalla ahli va keng jamoatchilik o'rtasida muhokama qilinib, shu muddat ichidagi faoliyatlariga baho berildi. Yutuqlar, yo'l qo'yilgan kamchiliklar har tomonlama o'rganib chiqilib, tegishli tavsiyalar ishlab chiqildi.